Akalar yangi mo'yka ochib olib, ustasini topa olmasdan zapchasini yalang'ay paypaq yirtilib ketguncha istayotgan akalar bo'ladigani o'ta maks bo'ladi. Zapchaslar mo'tadil qopda, vagonda turibdi, Italiyadan to'g'ri yetib keladi. Xo'p deb qo'yarlar akalar 24 soat 7 ustalar. Shuni turib oladi-da, sumkasini yugurib borib to'g'rilab beraveradi. Muammo bo'lmaydi. Hozir men sizlarga obzorni qilib beraman, boshqa qashlab olinglar. Mo'yka ochayotgan, mo'ykasi bor, mo'sha akalar o'zi tushunadi. Mana bu pistoletlarimiz Italiyadan, Germaniyadan keladi. Suv tugab bo'lsa, fuyda bir o'zi mo'yka qilib qo'yadi. Ishlar o'targina tushib ketsa, suv kelmay qolsa, buzilib qolsa, bo'ldi endi ishga olib qolib sinib ketadi degan narsa. Mana sizlar bilan gaplashib o'tiradi. Mana pistolet. Eng mo'tadil simba chaman apparatlarimiz mo bo'ladi akalar. Naq pulim qolib ketibdi. Aka 5000 berib turing, mashinani mo'yka qilib oladi degan narsa yo'q. Kilik PMI'lar ham shuni o'rnatilgan akalar tit-pit qilasa ishlar bitaveradi. Kilikka 2%, PMI'ga 1%. Agarda eski apparati bor akalar, kiliki yo'q, PMI'si yo'q bo'lsa, mana apparat o'ta chamani keldi, sekin kelaverasizlar, cho'tka qilib almashtirib beramiz. Va katta akalar bizdan olib ishlatadi, kelanaveradi. Mana shampunlarni ko'rib sekin yig'ilaverasizlar akalar. Boshim yuvib olsam bo'ladimi? Doktor aktiv Rossiyadan keladi deb sekin bir chekka o'tirib olsanglar bo'ladi. Qimmat mashinalarni ham dadilab kelsalar bo'ladi. Pistoletga tiqilib qoldi, shilinib qoldi, bufur tushib ketdi, nima bo'lyapti? Qirildimi, endi borib kraska qilaman degan narsa yo'q. Doktor aktiv eng mo'tadil shampunlar ham mashetda oladi. Vagonlab Optimda poyezdlarda kelyapti. Akalar, Otamaxni nimaga maqtayman men? Bilasizlar, mo'ykasi bor yoki mo'yka ochmoqchi bo'lgan akalar, mononim start stopli pistoletimiz bo'ladi. Qanaqa nima deydigan bo'lsanglar, hozir tushuntirib beraman. Vaqtinglarni ketkizib yurmaysizlar. Keyin endi bunday qilaylik degan narsa yo'q. Mana sepyapsizlar, mashinalarni yuvyapsizlar. Mana bunday qo'yib yuboradigan bo'lsanglar, mana yerga ketayotgan minutinglar pauza bo'lib qoladi. Minutdan sekunddan o'tkazmaysizlar akalar. Yana mana ezadigan bo'lsanglar, yana minutlar ketadi, qo'yib yuborsa yana pauza bo'lib qoladi. Start stop pistolet. Yana nima qilib beraylar akalar, sekin kelib olib sayvar olasizlar. Otamax tumannigi bo'ladi. Akalar, tumanning hamma joyda bor deyishlar mumkin. Lekin apparat katsivasi, holati, zapchaslar o'rnatib berishlari, qanaqa chiqarib berishlari birinchi o'rinda bo'ladi. Hozirlarga men qanaqa chiqarishini ko'rsatib beraman. Ko'ryapsizlar akalar mana. Bemalol ko'chani tutatib beryapti. Bemalol tumanning hidlari bir hafta keladi. Ko'rib turibman. Xullas akalar, tumanning apparati eng dahshati, eng chempion. Naq pul olib yurmaydigan akalarimizga sharoitni o'ta chaman qilib qo'yganmiz. Kilik ham, PMI ham bor. Tushundinglar? Kilikka 2%, PMIga 1%. O'ta eplolmayapti. Bemalol Otamax'da apparatlarni olsanglar bo'ladi. Garantiyalar o'ta simidan. Toshkentdagi ofisimiz bo'ladi, nomeri bo'ladi. Andijonda Chermet ko'chada Otamax desanglar, hamma mana yo'q deb ko'rsatib yuboradi. Andijonda nomerimiz bo'ladi. Otamax eng chempioni. Xo'p deylar akalar, zapchasdan muammo yo'q. Kelaverasizlar. Shuni shampunlar to'kib yubormaymizmi? Originali yo'q, sog' bo'lasizlar. Otamax o'ta eplolmayapti-ku.